Hammaga salom. Sizlar bilan Jeker 968 va Roblox o'ynaymiz. Boshladik. Xo'sh, sizlar bilan qanaqa o'yin o'ynaymiz? Albatta, kommentariyaga yozinglar. Biz bir qarorga keldik. Qamoqxona o'yinini o'ynamoqchimiz. Hozir mana qamoqxonani yozamiz. Ko'rishlaring bemalol mumkin. Men Zoya, ukam Jeker 968, men Zoya yurakcha ko'k. Albatta, bizga obuna bo'lib qo'yinglar. Biz bir qarorga kelib boshqa o'yin o'ynamoqchi bo'ldik. Va bu o'yin pul Tap to get rich. Bu degani boylik. Sizlarga ko'rsataman, kuchayganman bu o'yinda. Eng zo'riman desa ham bo'ladi-yu, lekin mendan zo'ri bor. Pulim 152. Bu pul hammada ham yo'q. 1 million, 1 millionta mani перерождение bor. Va 1 millionga qaysi birini, 750 kalikni olamizmi? Kommentga yozib qoldiringlar. Day. Mana mani armiya desa ham bo'ladi. Ko'ryapsizlar. Bular sekundiga 1 milliondan olib kelishadi hammasi. Mana eng kattasi, boshlig'i mana. 25 ta yig'ildi bir sekundga. Va ikkinchi qavatga hamma zo'rlarni qo'ymaganman, bo'ladi bu yerda ham. Mana. Bu yerga eng лох larni shaq qo'yganman. Hamma kelgandan, chunki hali uchinchi qavatimiz ham bor. O'sha ko'ryapsizlarmi? Judayam zo'r o'yin. Buni sizlar Albatta o'ynab ko'rishingiz mumkin mana. Mana. Ko'raylikchi, bu kimniki ekan. Pina 200, wow, kuchaygan ekan. Zo'r, zo'r. Eng qimmatlari ekan, zo'r. Ham berdim, bunga zo'r ekan. Ikkinchi qavatda hamma qavatda o'sha ekan. Yaxshi. Lekin bitta ham yo'q. Mayli. Bunga ham omad tilaymiz da ketamiz. Bugun kuchayish o'yinini o'ynaymiz va kuchayishni boshladik unda. Hozir biz ana 1 million bizga 300 nechi trillion pul kerak. Mana yig'yapmiz. 851 ta qildik. Endi bu yerdan 50 taga olamiz. 1 million bo'ldi. 250 taga bitta olamiz. 431 ming qoldi. Bo'ldi, boshqa kerak emas. Belgi o'tib. Bunday qilamiz va qo'yamiz. Voh, mana. Ko'ryapsizlar? Bu eng kuchlisi manda. Kommentga yozinglar, yana qanaqa o'yinlar o'ynaymiz. Man Jeker. Ko'raylikchi, qanaqa sovg'alar kelibdi. Zo'r. Oldik. Sizlar bilan xayrlashib qolaman. Bye bye. Xayr.